Assalomu alaykum. Hozir biz sizlar bilan Prezident maktabiga kirish imtihon testlarini matematika fani bo'yicha bitta mantiqiy masalasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Savolni o'qib eshitiraman. Bobur 10 yoshda. Uning otasi Umid esa Boburdan 4 marta katta. Bobur hozirgidan 2 marta katta bo'lsa, Umid o'sha vaqtda necha yosh bo'ladi degan savol bizga berilyapti. Birinchi o'rinda Umidning hozirgi yoshini topib olaylik. Boburdan 4 marta katta deyilayotgani uchun Boburning hozirgi yoshini 4 ga ko'paytirib, Umidning yoshini topib olishimiz mumkin. Ya'ni 40 yoshda. Umid hozirda 40 yoshlariga kelib chiqyapti. Endi savolimiz davom etyapti. Bobur hozirgidan 2 barobar katta bo'lsa, ya'ni 10 yoshdan 2 barobar katta bo'lsa, ya'ni 20 yosh bo'lganida Umid o'sha vaqtda necha yosh bo'ladi degan savol bizga berilyapti. Xo'p, Bobur hozirgidan 2 barobar katta bo'lsa, oradan necha yil o'tgan bo'ladi? Buning uchun o'sha vaqtdan, ya'ni 20 yoshdan hozirgi yoshini ayirib olishimiz kerak. Ayirganimizda bizda 10 yosh, ya'ni 10 yil kelib chiqyapti. Ya'ni 2 barobar katta bo'lishi uchun 10 yil o'tishi kerak ekan. Endi esa Umid o'sha vaqtda necha yosh bo'lishini topishimiz uchun hozirgi yoshiga topib olgan 10 yilimizni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 40 yoshiga 10 yoshni qo'shib biz 50 qiymatini, ya'ni 50 yoshni topib olishimiz mumkin. Mana sizlar bilan ushbu masalani ham ishlanishini ko'rib chiqdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa sizlardan uzr so'rab qolaman va keyingi videolarda uchrashguncha xayr deb xayrlashib qolaman.